mashg'ulotimiz aynan o'sha xodimlarning aholi bilan bo'ladigan muloqoti, ularda kechadigan, demak, stressiv holatlar va undan tashqari, demak, shaxsga ta'sir ko'rsatishning asosiy psixologik mexanizmlari xususidagi ma'lumotlar yuzasidan axborot olishyapmiz. Soha vakillariga hozir berilayotgan mashg'ulotlardagi asosiy narsa ziddiyatli vaziyatlar va ziddiyatli vaziyatlarda bularni o'sha vaziyatdan chiqib keta olish uchun qanday mexanizm va texnologiyalardan foydalanish muhim ekanligini ko'rsatib bermoqchimiz. Aholi tomonidan berilayotgan savollarga shunaqa bir o'rnatilgan tartibda javob berish kerakki va buning uchun albatta ular o'zining haq-huquqlarini ham yaxshi bilish kerak va amaliyotga qo'llay bila olishi bularning eng asosiy yutuqlaridan deyishimiz mumkin.